ikkinchisi bo'lsa ikkinchisi bu doim malomat qilib turadigan nafs bandasini doim malomat qilib turadigan doim tergab turadigan nafs buni ulamolarimiz deydilarki bu taqvodor mo'min musulmonlarning nafsi kimning nafsida malomatlik nafsi, nafsi bor bo'lsa inshaalloh taqvodan dalolat bu taqvo qilishlikka u harakat qilyapti bir gunoh masiyat ishlarni qilib qo'ysa malomatchi nafs nima deydi vujudini qiynaydi qalbini qiynaydi nega shu ishlarni qilib qo'ydima degan xayol bizlarga keladiku bir gunohi ishlarni qilib qo'yasiz kimnidir ko'ngliga ozor berib qo'yasiz kimnidir xafa qilib qo'yasiz noo'rin holat ancha bosilib qolgandan darro, qolgan, özüz keyin darrov endi jahl ustiga bo'lib qolgan o'zizga o'ziz keyin aytasizki noto'g'ri ish qilib qo'ydimda shu so, aytmasam bo'lar ekan noo'rin shu do'stimni qalbini ranjitib qo'ydim so'kib qo'ydim urushib qo'ydim urib qo'ydim shu bo'lmasa yaxshi bo'lar edi degan xayol bizlarga kelib qoladi bilingki bu nafsi maoma malomat qiladigan nafs inshaalloh bu taqvodorlarning na nafsi bu haqda ham alloh taolo oyatda aytadiki malomatchi nafs bilan qasam deb olloh taolo bu nafs bilan qasam ichgan joyi bor mana shu inshaalloh kimda bor bo'lsa bu malomatchi nafs insonni doim yaxshilikka undab turadi doim yaxshilikka chorlab turadi gunohim masiyat qilsa darrov tavbaga yuzlanishlikka buyuradi bardavom bo'lishlik kerak bu bilan inshaalloh haligi mutmainna darajasiga chiqazishlik mumkin